ana endi yuvinish borasida bir hadis keladi imom buxoriy va imom muslim rivoyat qilgan muttafaqun hadisda ala kulli kulli muslimin an fi sabati yawman fihi ra'sahu va muttafanhadisda har bir musulmon kishi har yetti kunda bir marotaba g'usul qilishi lozimdir unda boshini va butun badanni yuvishi talab qilinadi dedilar har birimiz hech bo'lmaganda haftada bu degani e, haftada ikki marta yuvinib qo'ysa bo'lmas ekan degani emas har kun yuvinsin xohlasa lekin shunaqa insonlar bor yuvnmay qo'ygadigan insonlar bor shularga aytilgan gap har birimiz hech bo'lmaganda haftada bir marta yuvinish poklanishni o'zimizga odat qilishimiz ayniqsa juma kunida juma namozi uchun g'usul qilish pokiza kiyinib xushbo'ylarni sepib sunnatga muvofiq kelishimiz chunki ko'pchilik yig'iladigan joylarga kelganimizda albatta o'zgalarni ham ehtiyot qilishimiz kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam issiq kunlarning birida masjidga kirdilar va masdda ko'pchilik insonlar yig'ilgani sababli paydo bo'lgan hiddan ozorlandilar shunda dedilarki ey insonlar jamoat bo'lib yig'iladigan kunda bunda juma kuni nazarda tutilyapti g'usul qilinglar va xushbo narsalarni surtinglar deb payg'ambar sallalou alayhi vasallam marhamat qildilar musulmon kishi boshqalarga ziynatli holda ko'rinishi xushbo'y atirlar sepishi sochlarini parvarishlashi tirnoqlarini olingan pokiza holda bo'lishi demak bizga yuqoridagi hadislardan ma'lumdir shu o'rinda musulmonning libosi borasida ham eslab o'tar ekanmiz musulmon kishi jismini pokiza bo'lishi bilan bir qatorda libosini ham pokiza va go'zal bo'lishiga e'tiborli bo'ladi yirtiq kishilar ko'rganda istehzo yoki kuladigan darajada bo'lmaydi borda shunaqa holat e, bizni oramizda qolishi kerak bu masala shu ba'zi insonlarga nazarimiz tushib qoladi s Şu paypog'ni tagida yarimi yo'q kiyib kelgan shuni nima qiladi kiyib endi uni o'zi yarimi yo'q yozda paypoq kiyib kelmasa ham hech kim xafa bo'lmaydi yo'q bittagi namozni siz orqasida o'qiganingizda ko'zingiz tushadida endi xohlasangiz xohlamasangiz musulmon bunaqa unaqa endi kiyma shu paypoqni qish bo'lsa mayli haligi paypoqsiz namozga kirsa ham paypog'iz yo'q ekan deb hech kim kulmaydi ya'ni musulmon unaqa yirtiq yurtiq kiyim kiymaydi bo'lmasa yamoq solish ayb emas lekin bugun yamoqli kiyimi odamni ko'rmaganimizga ancha bo'ldi to'g'rimi qimmat kiyim emas arzonroq kiyinar lekin yamoqsiz musulmon inson o'zgaga kulgi bo'lmaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir yigitni ya'ni bir sahobani ko'rdilar kiyimlari bee'tibor bir ekanda biroz kir ekan najas demoqchi emasman kir ya'ni dog' shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alun dedilar moling bormi puling bormi dedilar u aytdiki qola ha molim bor ya rasululloh min ayil mal dedilar qayerdan qanaqa pul u qanaqa topasanolloh taolo menga tuyalar bergan qo'ylar bergan va menga boshqa chorpoq qachir shunga o'xshash hayvonlar bergan

deydigan de, de bu yerda riyo ketmayapti falon firma to'g'risida gap ketmayapti azizlar pulingiz bo'lsa chiroyli kiyining pulingiz bo'lsa yaxshisini kiying bo'lmasa holatingizga qarab lekin islom hech qachon dunyosi bor insonni yomon kiyib olsin demagan hazrati umar roziyallohu anhuning kiyimidagi yomonlik yo'qligidan bo'lgan u mana bu yerda bizga o'xshab qishki yozgi bahorgi kuzgi kiyimlar bo'lmagan bizni hozir har bir bitta mavsumga necha xil tufliga mos shimga mos kiyimimiz bor ya'ni aksarimizda ularda u narsa bo'lmagan ana shu ma'noda aytilyaptiki agar kiyim bo'lsa dunyo bo'lsa yaxshi kiyining chiroyli kiyining chunki bu islom shiorlaridan biridir ba'zi hukammolar aytgan ekanki kimda kim kiyimini pokiza tutsa uning g'ami kamayadi kimda kim o'ziga kim shirinlik surtib yursa atir sepib yursa uning aqli ziyodalashadi deb xulosa qilgan ekanlar ya'ni bu hayotda bo'lganki shu narsa shuni xulosa qilib hukamolar biz shuncha o'ttiz qirq yil yashab bildikki chiroyli va go'zal pokiza kiyim kiygan insonlarda g'am kam bo'ladi va to'g'rida o'zi agar g'ami bo'lsa inson kiyimiga ham e'tibor bermay qo'yadi va doim o'zini atiris sepib shirin bo'lib yurgan inson esa aqli ziyoda bo'ladi deb xulosa qilgan ekanlar